Alo. Ha. Hozir chiqdim ishdan, 1 soatda boraman. Xo'p. Mani Adolat bahorda kutyapti. Lekin hozir kirib kelayotganimdan xabari yo'q. 1 soatda boraman deganman. Qani 1 soat davomida kutish jarayonida nima qilar ekan kuzatamiz. Tak. Mana o'tiribdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Bahor kafesiga xush kelibsiz. 11 stolni band qilganmiz. Ayolim o'tiribdi. Bitta gul bilan bitta shirinlik olib borib berasizlar, lekin mandanligini aytmaysizlar. Gap bo'lishi mumkin Qanaqa emas. Qabul qilar ekan. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, Bahor kafesiga xush kelibsiz. Buni orqa stoldan bir erkak sizga berib yuboradi. Voy, kerak emas, aytib qo'ying, damini olsin. Adolat. Voy, Voy shunaqamisan ey. Yoshlar. voy sizmidingiz? Bu bilan hazillashib, hazillashib bo'lmas ekan ey. Nima siz menga ishonmaysizmi unaqa? Hammani oldida. Yo, men-ku senga ishonaman. Hazillashuvdim, hamma narsani otib bir narsalar tashlading-ku. Bilaman qo'lingda o'zingning borligini. Mana, mana, mana. Mayli, keyin Beringlar. safar endi men shunaqa qilaman. Hazillarimiz davom etadi, lekin mani hazilimdaqa javob qaytmaydi.